Assalomu alaykum, quyoshbozlar. Umidjon yaqindan berasizki, mana quyorlarimiz ulgurjasiga shaharga sotildi. Andijon shahriga mana quyorlarimiz, pandachalar, голландский pandachalar yangi egalariga, xudo xohlasa, ketyapti. Mana bunda ham bor, bunda ham bor. Xullas, hammasi bo'lib 13 ta. Xudo xohlasa, mana mashinani ochamizda, akalar, mana shuni ko'rsatib qo'ying aka. Mana bu rezinkasini olib qo'yamiz ayamasdan, mana havo kirib turadi. Qishin yozin havo kirib. Yemi, xudo xohlasa, yuklaring uka. Behzodbek ukamiz mana bizga yordam beryapti. Umidjon uka quyonchilikni bizdan ham yaxshi tushunadi, usta bo'lib ketgan bular. Mana hozir Andijonga bir yo'l sayohat qilib aylanib kelamiz, a? Xudo xohlasa. Behzod, Andijon Dinamo kim yutadi, hozir boshlanadi? Andijon yutsa kerak. Umidjon? Dinamo. И? Счёт necha bo'ladi? 2-1. Andijon 1. Ha, gap 2-1 yutsa, beringman, a? Ha, bo'ladi. Точный счёт ga. Sog' bo'linglar, akalar. Quyonchilik davom etadi.